Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, kadırdalar, bugün biz recamız biraz özgardı. Sebebi tezlik bilen Toshkentga qaytishimiz ham kerak bo'lib qoldi. Andijondagi birodarlarimiz bilan ham gaplashdik. Ba'zilari bilan endi har bir yana har bir kişi bilan alohida gaplashdan ko'ra jonli muloqot qilib qo'yaqolay dedim. Bugun inshaalloh robbil alamin xufton namozini, taroviq namozini Namangandagi afsona, afsonalar shaharchasimi dedi nomi? Masjidida afsonalar vodiysi. Afsonalar vodiysi masjidida o'qishni rejalashtirdik. Shu joyda inshaalloh suhbat bo'ladi. Taroviq kechalarini Qadr kechalari umidida oxirgi Ramazonning kechalarini bugungisini Alloh nasib qilsa inshaalloh robbil alamin sog' salomat bo'lib tursak afsonada o'qimoqchimiz. Andijonga borib qaytib kelish ya'ni ishimiz biroz vaqt olishligi va yana Toshkentga ketishimiz hisobi tezroq yetib borishimiz hisobiga biroz rejamiz o'zgardi. Andijondagi birodarlardan uzr so'raymiz. Alloh nasib qilsa, xufton taxminan 8:30larda 9 atroflariga boshlansa kerak, 8:30larda inshaalloh bo'lamiz. Afsona Lar vodiysi masjidida, Namangan sharifda Namanganni uzukka qo'ygan ko'zdek go'zal bir masjidda inshaalloh robbil alamin didorlashamiz. Alloh taolo bu diydorimizni muborak qilsin. Uzoqlarda safarda yurgan, musofirchilikda yurgan birodarlarimizni ham tezda yaqin kunlarda diyorlariga qaytib kelishlarini, mana shunday go'zal masjidlarda taroviq namozlarida, besh vaqt namozlarida, ibodatlarda sobit qadam bo'lishlarini Alloh nasib qilsin. Chunki musofirchilikni bilamiz, musofirchilik har qanday sharoitingiz yaxshi bo'lsa ham uyi sog'inadi odam. O'sha sog'inchda yurgan birodarlarni ham Alloh taolo sog'inchlarini o'zi qondirsin. Alloh nasib qilsa bugun Namangan shahar Afsonalar vodiysi parkida joylashgan O'rta Osiyoda ajoyib masjidlardan biri sifatida yangi qurilgan masjidda jamoa bo'lib inshaalloh taroviq namozlarini o'qiymiz, suhbatlar qilamiz. Duolaringizda eslab turinglar. İnşallah yangi mavzular, yangi suhbatlarimizni ko'p bo'lishligini Allohdan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.